Qani bu so'zlarni o'qiymiz. A show, show, TV show. A show bu ot, ko'rsatuv degani yoki show oddiy. Kengis bo'lsa show qaytaring, bu fe'l ko'rsat degani. I'm gonna show you this. Men senga buni ko'rsataman. Yoki TV show qaytaring, TV show bu serial degani. Kino nima degani inglizchada? Qani? Kinoni kommentariyaga yozing nima bo'lishini. Xo'p, multfilmni ham nima bo'lishini bilsangiz yozing. Videoga like qo'yib, kommentariyaga plus qoldiring. Onlayn kursimiz kitkasi 11 yanvar tugaydi. Shuning uchun olishga shoshiling.